Agar biz shu haqiqatni tan ololsak, bizning hayotimiz juda yengil va oson kechadi. Sababi har bir inson borki, u markazda bo'lishga harakat qiladi. Ya'ni buni markazlashish bo'ladi. Bu qanday bo'ladi? Agar sizning hayotingizga kimdir kirib keldi va o'sha inson tufayli sizning hayotingiz juda ham zo'r bo'lib ketishi mumkin yoki bo'lmasam umuman teskarisi, u sizni tilingizda aytganda baxtingizga to'g'anoq bo'layotgan bo'lishi mumkin. Aynan o'sha insonlar sizni markazlashishingizga xizmat qiladi. Lekin biz ayrim paytlarda bizning hayotimiz tubdan o'zgarish bo'lib, muammolar ko'payib ketganida biz kimningdir borib yoqasiga yopishamiz. Aslida biz o'sha inson tufayli eng to'g'ri yo'lga o'tayotgan bo'lamiz. Biz qachon to'g'ri yo'lni topa olmasdan arosatda qolib ketamiz, qachonki aybdor qidirib o'zimizni bechora holatga solganimizda Alloh shunday yaratganki, har bir inson o'z to'g'ri yo'lida yurishi kerak. Agar u yoqqa yoki bu yoqqa chalg'idimi, uni atrofdagi insonlar orqali uni hayotini to'g'ri yo'lga solish uchun yuboradi. Bu atrofdagi insonlar bizni ustozlarimizdir. Shundoq ekan, bizni hayotimizda kim bor? Bu bizni ustozimiz. Biz u bilan suhbatlashamizmi? Suhbatlashmaymizmi? Uni birgina qarash ham bizni hayotimizga katta ma'no yaratadi. Sababi hech kimdan ayb qidirmang. Markazda bo'ling.